Ассаламу алейкум, құрматлы әзіз кітапқан. Зебін Сахметовамын, психолог, психотерапевтмін ва 30-дан артық кітаплар мұалифімін. Келейін бүгін сізге бір кітап тақтым қылсек. Бұ кітап Spectrum нәшриаты де, Davr Press нәшриаты білен хамкарлікте чықарлыген кітап болып, айла бренді дейләді. Айла бренді кітабы oilangizni shonini, iftixorini, farzandlaringizni shu oilani muhtasham, muqaddas ekanligini sirlari, ilmlaridan voqif bo'lish uchun berilgan bilimlar jamlanmasidir. Brand nima degani? Brand bilan imijni farqi bor. Imij bu qachonki sizga qanaqa yashash tarzi kerak. Oilangizni qaysi qiyofada ko'rasiz? Ularning libosi, so'zlashuvi, turmush o'rtog'ingiz, qarindoshlaringiz, uyingizni ichki tuzatilganligi hammasi qaysi holatda bo'lishi kerak? Mana shu qiyofani otini image deb ataymiz. Image avvalo sizning miyangizning ichida shakllanadi. Endi mana shu imijni hayotga tatbiq qilib, farzandingiz ham ergashib, turmush o'rtog'ingiz ham ergashib, oilangiz brand darajasiga, ya'ni boshqalar qarab shu oilani ichida oriyati, shu oilani ichini faxri, g'ururi, farzandini tarbiyasi, oilani ichki munosabatlarini muhtashamligi, muammoni yechishi, kiyinishi, bir-biri bilan shohona munosabati qanchalik go'zal deya olishi brand darajasida bo'ladi. Keling, shu oilangizni sulola darajasiga, boshqalar taqlid qilsa, biron narsa o'rgana oladigan darajaga yetish bosqichlaridan birinchi qadamni qo'yaylik va birinchi varaqdagi ilk satrlarni o'qishni boshlayman. Brand jamiyat qalbidagi ishonchdir. Dunyoni o'zgartirishni istasang, o'zingni o'zgartir. Brand faqat marka emas. Brand bu sizni boshqalardan ajratib turadigan va boshqalar orasida osongina topib oladigan xususiyatingiz majmuyasidir. Brand yaratish, rivojlantirish, targ'ib qilish esa markalash deyiladi. Oilangizni brendini tozalik, halollik, ochiq oydinlik, samimiyat va haqqa yoqadigan haqiqatni targ'ib qilish deb hisoblang. Buning uchun oila brendi siz va sizning oilangizga katta sirlarni ochiqlab berish uchun tayyorlandik, duo qildik. Ushbu raqamlarga telefon qiling va kitob, barcha kitoblar bilan birga bir dasta bo'lib uyingizga kirib borish mumkin. Siz azizlarimga